Sakkiz xil rangi bor, lekin e'tibor tortadigani mana shu ikkita rangimiz bo'ladi. Kimga yarashadi, bilasizlarmi shu rangga? Bug'doy rangli opa singillarimiz borku, erkalab rus tilida мулатка deyishadi. Ana o'sha singillarimizga zo'r rang. Bu opa singillarimiz o'zi rang tanlashda juda qiynalishadi. Sizlar qiynalmasliginglar uchun sizlarga ham zo'r ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Qo'llari manjetli, ko'rasiz. Qaytirib ham kiysangiz bo'ladi, to'g'irlab olsangiz ham bo'ladi o'zingizga qarab. Yoqalari yechiladi. Натуральный норка. Составы 90 li шерсть, 10 li kashmir. Astarlari bor, двухбортный, klassika. Bu fasonimiz yoshlarga ham yarashaveradi. Rangiga qarab yosh kattalarga ham ketaveradigan narsa. Misol uchun, bu rangi bor, yosh kattalarimizga zo'r ketadi. Hozir sizlarga chegirmada 330 dollardan qildirib beramiz. Именно shu videoni ko'rib kelsangiz, aprel oyi oxirigacha xarid qiladigan bo'lsangiz, bitta sovg'amiz ham bor. Kelganingizda o'zingiz tanlab olasiz sovg'ani. Och rangli variantlari sarpaga qo'yaman desanglar, bu rangga o'zidan 3 xil оттенка si bor. Ko'ring, juda chiroyli. Ranglardan xavotir olmasdan bemalol kelaveringlar, hammani didiga mos ranglardan, xudo xohlasa, olib keltirib qo'yganmiz. Aprel oyi oxirigacha bu скидка miz davom etadi.